keliningizni har bitta sizga qilayotgan muomala munosabatlari u keliningizning himmati hisoblanadi sizga. Inson himmat deb qabul qilsa rozi bo'ladi undan. Masalan, hozir qo'shningizni kelini sizni ostonangizga kelib supurib ketsa, bir umr rozi bo'lasiz, to'g'rimi shundan? Qo'shningizni kelini indamadingiz, ertalab tursangiz darvozaxonangizni ostini supurib ketibdi bir marta. Tamoman shuni qarindoshingizga ham aytasiz, o'rtog'ingizga ham aytasiz, aytmagan joyingiz qolmaydi shuni. O'shani keliningiz bir kunda har kuni supuradi keliningiz. Kerak bo'lsa bir kun 2 marta supuradi. Nimaga bundan minnatdor bo'lmaysiz? Holbuki u ham bu ham himmat qilyapti. Ovqati tuzi yo'q ovqat olib chiqsa ham keliningiz nimasi, qo'shningizni kelini bir umr duo qilasiz. Ovqat olib chiqdi deb. Sizni keliningiz uyda 3 mahal ovqat qilasiz sizga. Bo'lmaganda 2 mahal ovqat qiladi. Bular himmat bular. Kelin o'zining shaxsiy hayotini yig'ishtirib, karyeralarini yig'ishtirib, bola chaqasiga, eriga beradigan mehrini kerak bo'lsa yig'ishtirib sizga qiladi. O'shaning uchun siz ham bu narsani himmat deb bilishingiz kerak. Chegaralarimizni bilishimiz kerak aslida o'zi. Hammamiz ham. Hamma kelin ham o'zining chegarasini bilish kerak, haddini bilish kerak. Xuddi shunday kattalar ham o'z